Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannaychi mahallasidan bo'ladi. Biz yana 31-31 Lutfullo akamlarning fermasidamiz. Umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda bu yerda 4 dona molimiz bor. Shuni qo'ldan kelgancha obzor qilib, ma'lumotlarni sizlarga yetkazib beramiz. 2024 yil 29 iyul hafta kuniga dushanba. Sizlar bilan bugun Elyorimizda kayfiyatimiz 100 bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar maza qilasizlar. Kayfiyatingizlar ham 100 bo'ladi. Endi bu yoqqa kelib, Lutfullo akam o'zi ipidan inasigacha tushuntirib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Elyorbek, bizimisiz. Lutfullo akam. Hammalaringiz, hammalaringiz. Rossiyada yurgan, Piterda, Qozog'iston, Tojikiston ishlayotganlar ham yozyapti. Tojikistonliklar, hammalaringiz yalangali salom. Ishlaringizga omad. Mana mollar, shvetlar tozalanib keldik. Xudo xolasa. Qolganlari ham bor. Aha, kuni qolgan, mana qa noldan o'zim ham mashinalarga gigant bo'lib ketadi deydiganlar. Yaxshi niyatda ana xunajilarni ham olib qo'ygan. Lutfullo aka, qaysi biridan boshlaymiz endi? Mana birinchidan boshlaymiz. Birinchidan gigant aka bular. O'ta katta. Oho, muhare. Lutfullo aka o'zi ko'rinmay ham qolyapti. Xunajin tug'magan. Ya, birinchisiga. Birinchisiga. Xunajin tug'magan. Uni o'zimiz qo'ydirdik. Ashuni aytaylik. Aha, o'z bu rasi kuyukkanda qo'ydirdik suvni. Videolari bor. Strahovkasi bor. Videolari bor. Aha. Qo'ydik, 16-chi kuni qo'yilgan. Mana hozir 13 kun, 14 kun bo'lyapti. Xudo xolasa qochdi, haligi qayta ulagan yo'q. Nimaga qo'ydingiz? Urug novoz. Ha, suvni shvet. Ha, shvetga. Agar mobodo strahovkaga qilib qo'ygansiz videoga olib, olgan odam tashab beringiz, tashab beraman. Tashab beraverasiz, xudo xolasa. O'zingiz doktor Asadbek, doktor taniydi ko'pchilik. Ha, Asadbekni hamma taniydi. Xudo xolasa, u yaxshi nasl, yaxshi zotlar deb keladi o'zi Toshkentdan. Hozir shvetlarni xudo xolasa. Lutfulloga kurashchi chiqarganmi, chiqarmagan? To'r kura. Aha. O'ta dahshat ekan. Tilla yo'shab yaltillab ketdi. Bo'ldi aka, to'r kura. To'r kura. To'r kurak. Ama yuvoshligi rasa yuvosh. Yuvoshligi ham yuvosh. O'zi ham yabi 600 kilo. 600 kiloga olaverasiz. 600 kiloga olaverasizlar. Ha. Xudo xolasa. Metrni ham metrlab beraylik. 600 kiloga olaveringlar. O'zi ham mol ham kelib, xohlasanglar mana shu tepasiga kelib, mana shu uyiga kelib savdo qilinglar. Endi telefonda qanaqa ko'rinyapti, qanaqa emas. Mana metr solishni boshladik. O'zi ham 45mi, 42 ekan. 42. Bu yoqdan yana 50 ham chiqadi. Aha, endi kerak yo'q, u yoqda 50 chiqadi, bu yoqdan 42 chiqyapti. Oldi tarafidan, molni turishini ham qarang. Chiroyli narsani, o'zi ham havas qiladi. O'zi mahallada ham bitta o'b yursa kerak, yallo yapsa. U ketib qarang, ketib. Uni qarang, uzunligini qarang, bundan nasl tushgan, zot tushgan ham juda ham chiroyli tushadi, xudo xolasa maza qiladi olgan odam. Arqasiga o'tsang ko'rinmayman. Lutfullo aka, bitta yetalaylik, yurishlarini ko'rsin, buni odamlar yurishiga ko'rib kayf qilarsin, maza qilarsin. Choyni qanaqa ichganini bilmay qolsin. Samni gilamni yuvosh. Samni gilamni muqarin gigant. Xudo xolasa bilmayman, bu bola tussa ham xunajin tussin deyoringlar, novosdan ko'ra. Sababi sigir qilib olasizlarda, inasiga o'xshagan o'ta dahshat tushadi. Lutfullo aka, aniq qo'yilgan dedik mana birinchisiga, to'g'rimi? Xudo xolasa qochdi. Baqbaqlari tumshug'ini oldigacha borgan, chopaman deyapti. Muqaring. Atkuda bunaqa duh deydi-yu, qayerdan keladi? Bunday yurishini qarang. Birovdan qarz yo'q odamga o'xshab. Bemalol tegyapti. Muqaring. Navesti. Turishga pul beraversiz. Tashida. Buni aka turgizib qo'yib, tomosha qilish kerak, aka. Ot baqmasa mashina baqaveradi. Oho. 0-lik ot olishyapti. Aha. Nega tushunib baqib havas qilishaveradi. Xudo xolasa qarab turinglarda molni dahshati, yuvoshligini ko'rdinglar o'zingizlar, qanaqaligini ham chopaman deyapti. Lutfullo aka, endi narx ayting bunga. Aytmasangiz bo'lmaydi. Telefon nomerini aytmoqchi, telefon nomerini aytmayapmiz. Endi bizni ko'rganlar, Lutfullo aka taniydiganlar nomerini saqlanib qilib olgan. Sizlar ham shular qatori saqlanib qilib olinglar. 88 lik 338 31 31 ga aloqaga chiqaverasiz. Telegram, WhatsApplar bor. Kimdir musofirchilikda bo'lsa, pulinglar ketmasin. Telegramdan aloqaga chiqsanglar, hozir internetlar bezlimitli bo'lib ketgan.
Loyga. Bismillah. Tutta joyda tutagi. Tutta joyda. Qara. Xudo xolasa kimdiklari bor ekan, deb qarang, toza narsaligicha. Omlet xavas qildik. Ayting. Bu nima? Ha. Men balat aytmayman. Yapishtirib ayting. Maqsad sot. 2 million. Ozgina kami bor. 22 million ozgina kami bor. O'tib berasiz, xayring. O'tib beraman. Xudo xolasa 22 million xayriga o'tib beradi. Moling bormi? Bo. Yeb ichishlari, sog'liqlari? Javob. Joyda. Sog'lig'iga garantiya beraman. Xudo xolasa. Bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmaydi, xudo xolasa. Endi qarab turinglar. Endi ikkinchi molimizga keldik. Lekin haligi nima desam bo'ladi. Elyor aka, kimdir qisir molga endi qochibdi, qimmat aytib qo'yibdi deyishinglar mumkin. Sabab mol ko'taradi. Bu narxni ko'targan uchun shunaqa aytayapti. Bularni baqqallar, bularni ishqivozlari biladi. Bilgan biladi, bilmagan endi bilib oladi deydi. Sababi bularda toni ham qalin bo'ladi. Agar kimdir biladigan bo'lsa, ma'lumotini bilmaydigan bo'lsa, endi bilib oladi. Qarab turinglarda. Sababi bu issiqqa chidamlik. Keyin sovuqqa ham chidamlik. U shuning uchun shvedlar zagonda qor yog'sa ham yuraveradi, sovuq o'tishmaydi. Keyin bularni xudo xolasa tug'ib bo'lsa, suti ham, qaymog'i ham ko'p, separa qilgandan keyin suti xuddi separa qilmagandek turaveradi-da. Shu taraflari zo'r. Qaymoqni jichcha suv sovuq olsangiz ham, misol, mana shu moldan bosh 5 litr sovuq olsangiz ham, bitta chinda chiqaveradi. Boshqa mollarda 5 litr qilsangiz va bir chinda chiqmaydi. Bularda shunaqa zoti. Endi bir oy turdim endi mana. Haligi kelib ketdi emas. Bir oy turdim mana. Ha, sinovdan o'tdi, deng. Sinovdan o'tdi, yeb ichishlari. Men kelgandan beri yana ancha semizdi bu. Xudo xolasa. Yaxshi baxtik. Mana buni ketib ketdi bu. Endi mana bunisiga. Buni kuni qoldi shekliga. Bu 8 oyga beramiz buni. Orqadan yelin sopdi? Ha, o'sha orqadan. Orqadan yelin sopdi, 8 oy. Mana. Ziplokamda o'zi bilasizlarmi? Tepadigan mol bo'lmaydi. Aka, xunajimmi bu ham? Ha, buni endi osh kichini ko'rsatamiz. Xunajinda mana qanaqami? Ha, kichini kuragi yo'q, xudo xolasa. Qarang, so'skani qarang, so'skani. Mazza qiladiganlar ekan-da. Xudo xolasa. Chi endi chiqyapti, ochib ko'rsatib beray-a? Aha. O'zay hali. Baqvat qarab turinglar. O'ta ham bor. Uy. Endi yoryapti. Bo'zay ekan aka. Bo'zay bu. Bo'zay ekan. Undan katta o'tib ketadi. Xudo xolasa. Undan ham o'tib ketaman hali deng. Xudo xolasa. O'lcha bering bir. O'lcha bering. Lekin mol haqiqatdan chiroyli, go'zal narsa. Ikkovini olgandan mazza qiladi. Mazza qiladi. Xudo xolasa. Ikkovini bitta joyga bersa yana ham arzon qilib beradi. Bu aytilgan baholar muhim emas. Xudo xolasa. Biru 29. 29. Biru 29 oldi tarafidan. Kurashini endi chiqaryapti. Baqbaqlari ham buni juda ham zo'r. Shaq qoralardan, uch qoralardan sut ko'p beradigan odam, inshaalloh. Oyoqlari istikon tuya, tikka tuya. Yelan solyapti ju. 8 oyga berasizmi mashina? 8 oy. O'zi asli 8 oyni o'tib qopti. O'tib qoldi, o'sha yelin sop qopti. Ashida orqa tarafidan yelin sop qopti, 8 oyga olaversa, nabrot erta tursa duo qilib qo'yadi. Ko'rib turibsizlar molni ham. Buni qarang. Qarasa yelinlarni olib qo'ying. Qarang, chiroyligini. Havaskada bu ham. Zipillo aka, o'zi yaxshi mol olib kelyapsiz. Mana bugun Elyorizda biz obunachilarda ham kayfiyati 100 bo'ladi. Tepalardan ham olib beraveramiz. Tepalarini ham qarang, juda ham keng. Xudo xolasa mazza qiladigan. Zipillo aka, bunga ham narx aytayanki. Aytamiz bunga. Telefon nomerlarini baylaguncha ozgina sabr qilib turasizlar. Telefon nomeri 88lik 338 31 31 ga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa Telegram, WhatsApplari bor. Inshaalloh bu dargohdan hech kim norizo bo'lmaydi. Bular yozib qo'yapti, o'rmasin, ravon. Bitta bola bor, yozib o'rgan, bular yozib qo'yapti. Mana kallasini tiqib olyapti. Qarab turinglar-da. Osilyo suvga kelib bitta qopni olib kelib tashaganimizda qaranglar. Mana silyosi, mana shu yerda. Yetib olsa kallasini tiqib olar. Mana shu yerda yeb bo'lganda bu. Qarab turdilar. Endi mana uni solami? Hozir mana shu yerga mo'y qo'ygandan keyin mo'y intiladi. Keyin ko'rinmayapti deydi. Kallasi ko'rinmaydi dedi. Men 1 minutmi 2 minut nariga yo'laqda olsam, yo'laqda oladigan. Keyin qaytib yana bu yoqda olishga to'g'ri keladi. Menga ham u neodonni. Bu oskani bilan metr solib beryapti-ku. Metr solib beryapti, ko'ryapsizlar. Agar kimdir tushunmasa, qo'shnini moliga ana xolora taqqosa bo'lar. Aytingki. Bo'ldi, tortishmaydigan qilib aytaman. Yapishtirib ayting. 17,5 million. 17,5 million. 17,5 million. Dinga kami bor. Kami va xayriga o'tib berasiz. Xayriga o'tib beraman.
17 yarim million. Chap tanlaring. Yog'dami, bag'dami qiziqi yo'q. Xudo xolasa. Mo'g'ali. Mo'g'ali. Chiroyligini qarang. U hali u xola. Birinchiga shunchalik. Birinchiga. 17 yarimlik kami ozroq kami bor. Xayri bor. Albatta xayriga yuz ber. Agar ikkovini kimdir qiziqadigan bo'lsa, ikkoviga ham yuz ber. Endi 1.5 yashar mashin. Nazincha 20 bolasi. 20 ni bu oyoq qo'li rasul uzun ekanda, buni enasi ham o'ta dahshat. Ana mol bilan bir xil edi ekanda. Ha, 15 oylik. Bir yanchalig ham yetgan yo'q. Aha. Buni aniq ko'rinib turibdi, kurashishni ko'rsatish kerak yo'q. Bo'zay. Xolasizlar ko'rsatib qo'yaveramiz. Yana hali qop ketibdi degan gap so'z bo'lmasa. Mana bo'zay. Bo'zay. Mayda, oddiy misol sistemga bo'zaylarda tishiga o'xshagan. Buni enalari 30 ta beryapti. Xudo xolasa muqarrar. Chiroyligini qarang, oyoq qo'li uzunligini. Yuvoshligini ham ko'rsak. Buni ajin bo'lgani bilan deng. Ha, buni xudo xolasa yana bir 6 oy, 7 oy vaqtdan qochirsa ham bo'laveradi. Ha, ha. Xudo xolasa. Zo'r. Hozir bo'yi ham chakana emas. Shu shunaqa bitta bo'yini ko'raylik da mashina. O, chiroyli ekan lekin mashinasi. Oyoqlarini ham qarang, istikon tuyadi, qarang, tikka tuyadi, qarang mana chiroyligini. Endi metrdan qo'rqmasa bo'ldi. Osib beramiz. Bu 25 ko'ryapsiz? 25 ekan ey bo'yi. 25. Taji birarga sigillarni bo'yi bilan. Bu sigil bo'lgacha. Oho. Anoni ham ko'tiga tep. Ammo hali xudo xolasi. Noldan sigil qilaman degan akalarimiz. Xohlasangiz nasl olmoqchi bo'lsangiz bukaga, xohlasangiz kimdir qiziqqan bo'lsa uruqqa qo'yib olsangiz ham bo'laveradi. Zotini qarang, chiroyligini. Xudo xolasi, lekin zo'r mol ekan. Ko'rinib turibdi. Qarin chiroyligini. Lupul aka 1.5 oylik, 15 oylik, 1.5 yashar, 15 oylik. Xudo xolasa ko'rib turibsizlar, yeb ichishlari, sog'liqlari chopyapti. Bo'zayligiga boryapti aka. Hali chopib yuratdi bo'zaylar. Xudo xolasa bu ham rasa xo'r ekan shekilli, tashayapti-yu. Mana tashavaryapti, ko'rib turibsizlar. Lupul aka endi bir narxi ayting bunga xunajinga ham. Zominachilar kutib oldi sizni. Bunga 12 million. Bilyapsizmi? Xayri bor. Xayri bor. 12 million xayri bor, xayriga o'tib beradi. 12 million xayri bor, xayriga o'tib beradi. O'zi aniqroq ko'tining kengligini qarang buni. Ashu egasimi yaxshi baxmagan shekillida. Xudo xolasa. Ey, xudo xolasa hozir ko'kotlar asab pishdi-yu. Yanaqada yurganda, asab. Zayonda, zayonda. Mana ichida katta mollar ichida o't tegmagan. O't tegmagan, to'g'ri. Manaqa katta mollar bor joyda kichkina bo'zaylarga o't tegishi. Jicha qiladi chunki bular suzi surib yeydida ovqatni. Surib yegan uchun bularga qochib-qochib qolganlarni qonni to'ygandan keyin bu kelib atxud deb shunaqa bo'lgan bular. Buni narxini aytdik. Endi kuni qolganmi? Kuni qolganmi? Yilinlarini qo'zg'a. Yilin soqqoldi. Soppopdi. Xudo xolasa. Tuyadi qarang buni. Buniki ham buni ham o'chat tanlamaydi bu ham. Bu ham xuna ajinmaki yutqan birarta. Yo'q, bu kuragi yo'q buni. Bizda Bilasizmi, yo ikki kura bo'ladi, yo kuragi yo'q bo'ladi. Muqani. Muqani tutaydi, qarang nima deyapti. Bitta ko'rsatish, kurash tushi yo'q deyapti. Bitta tuqqanga o'xshaydi. Bitta tuqqanga chatishgan bu. Mana. Uy, muqani. Bo'zaycha hali. Anoniz bilan bir xil bo'zay ekan-da. Erta qochib qolgan ekan-da, qanday. Xudo xolasa. Hamma yo'q oldinda. Xudo xolasa bu yana mana bittasini tug'ib olsa inshaalloh oxir yo'lini berib Xudo. Ya'ni ikkita tuqquncha o'sib, ajoyib emas, o'ninga yetib oladigan bo'lib qolsa, birinchida shvetimiz. Vaqti katta bo'lib ketadi Xudo. Bu yosh bola ushlasa ham tektiraveradi. Qarang, birarga xunajinlar suzadigan, tepadigan bo'ladi. Qarang, katta katta tuqqan oldikdan ham chiroyli. Necha oyga berasiz endi bir bir 10-15 kunda Xudo xolasa yoniga. 2 haftada tug'adi Xudo xolasa. Xudo xolasa 2 haftada tug'adi, yoniga bolasi tushib qolib. Bitta bola, bitta molingiz 2 to'p bola, qo'rqoqroq ekansan. 20 ekan. Toshni 1.20, turshni 1.20 chiqdi. Mana metrda ko'rsatdik. Yetalaymiz. Xudo xolasa kuratishini ko'rdinglar. Xudo xolasa buni ham noldan sigir qilasizlarda. Noldan o'zim tug'dirganman deysiz. O'zimi molim deysiz. Xudo xolasa. Qarang, chiroyli narsani. Oyoq qo'lini ko'rib qo'ydim buni ham. Buni ham deng. Xudo xolasa. Yaxshi mollar deb kelibdi. Bu safar sirasi 50 yor uzoq obunachilarga katta aksiya bo'ladi bugun. Xudo xolasa mollarni ham ko'rib turibsiz. Mana qo'yib yorganman, kim ushlab turgan yo'q. Arg'absizni. Yelini ushlasa to'xtab qolar ekanda aka. Yelini ushlasa. Bundan sol ham nog'ostni qo'yib berasizmi Xudo xolasa? Xudo xolasa.
Agar kennoylar sut kerak bo'lsa, dalada bo'lsa molingiz, molni daladan uyga olib kelish kerak yo'q ekan. Faqirda olib borsangiz bo'ldi. Sog'ib kelaverasiz ekanda inshaalloh. Xudo xolasa. Telefon nomerini yana bir qator aytib olaman. Baylangincha 88lik 88 338 31 31 ga aloqaga chiqaverasiz. Telegram, WhatsApplari bor. Hamilar 50% oldim. Chiqargan ekansiz desa 50% obunachilar uchun yana ham arzon qilib, bonusiga chiroyli qilib beradi, xudo xolasa. Lupul aka, bunga ham aytgan ekan. Bunga 12 million 500 ming kami bor. 12 million 500 ming kami bor, dastavkasini kelishadi, to'g'rimi? Dastavkasi kelishadi, har doim kelishib ish qilyapti. Xudo xolasa, dastavkasiga ham ozmoz yo'l qilib, xullas ham kelsangiz quruq qo'y bilan qaytmaysiz. Qaysi birini olsam ekan, nechta olsam ekan, pulim bo'lganda to'rovini ham olib ketaman deyishingiz mumkin. Xudo xolasa, go'zal. Hammasini kelajak yo'lida, chunki bu yerda yo 3-chi bolasiga, yo 4-chi bolasiga mollari yo'q. O'zingizlar ko'rib turibsizlar, hammasiga birinchisiga. Biz qo'limizdan kelganicha obzor qildik. Yoqqan bo'lsa likeni bosinglar, do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Mana xudo xolasa, 20 yil, 30 yil sigir qilaman. 5-10 ta, 20 ta, 30 ta bolasini olaman deydigan akalarga ulashib qo'yasizlar mana shu yerda. Asali